Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Fiqh fanından mavzu, fiqhi mezhepler. O'sha davrda ko'plab faqihlar yetişip çıkanlar. Ularning ko'pchiligi özleri dünyadan ötüşleri bilen fiqhi işleri ham kalıp ketgan. Ammo musulmonlar ommasiga keng tarqalgan shogirdlari va orqasidan ergashuvchilar ko'p bo'lgan ulamolar fiqhi mazhab sohiblari deb tan olingan. Shulardan to'rttalari butun dunyoga mashhur bo'lganlar va ularning mazhablari musulmonlar jumhuri tomonidan rasmiy fiqhi mazhablar deya tan olingan. Bular quyidagi mazhablar. Birinchisi Hanafi mazhabi. Shom, Turkiya, Turkiston, Pokiston, Hindiston, Bangladesh va boshqa yurtlarda keng tarqalgan. Ikkinchisi Shofiyiy mazhabi. Misr, Suriya, Indoneziya, Malayziya, Filippin, Tailand va Afrikaning ba'zi davlatlarida tarqalgan. Uchinchisi Malikiy mazhabi. Libiya, Tunis, Jazoir, Mag'rib, Mauritaniya, Nigeriya va Afrikaning ba'zi davlatlarida tarqalgan. To'rtinchisi Hanbali mazhabi. Arabiston yarim orolida tarqalgan.